Bugun ustozim tushimga kirib qopti. Hammani ustozi bor. Bugun yer yuzidagi hamma ustozlar tug'ilgan bayrami. Shu jumladan men ham o'zim ustozimni tabriklamoqchiman. Ustoz, tabrigimni qabul qiling. To'g'ri, quruq tabriklab, oldin ham o'zi bir tuzuk quruq sovg'a bermagan, pul to'plardik, uni yamin kontra o'ynab berib, qolgan yamiga bozorga borib qo'lga ilingan trinka tovonmi, chilapchimi, shipirgimi ko'tarib borardik, olaverardik. Hozircha quruq qolib, shuncha shogird ichida bitta zo'ri chiqib qolsa, mashina poshina ham berarmiz ustoz, ustozimga deb bantiklar bilan. Muhimi, ustoz, siz uzoq yashang. Chin ko'ngildan aytib, 124 ga kiring, meni nevaralarim ham o'qitish nasib qilsin. Buguncha meni uroring, ustoz, der edim. Bir yengil raqam urmaysiz-da, to'g'risi. Endi sizni joyingiz, ustoz, qalbimda. Kirorish to'nqo'li 2 xonali kvartira atab berganman, ustoz. Men sizni yaxshi ko'raman, bolalaringizdan ham ko'p yaxshi ko'raman, ustoz. Tabriklayman.